Assalomu alaykum kanalimiz aziz obunachilari, bizani uzoq yaqindan ko'rib, kuzatib o'tirgan, musofirda yurgan vatandoshlarimiz, sizlar uchun bugun navbatdagi hovli joy sotuvga chiqdi. Ajoyib местоположение da joylashgan, narx ham arzon narxda azizlar. Arzon narxda hovli joy izlab yurgan yurtdoshlarimiz dim ko'padi. Sizlar uchun ishi ko'rib turgan 150 kvadrat metrga ega bo'lgan bir emas, ikki hovli joy sotuvga chiqdi azizlar. Mo'ljal Urganch Gullan yo'li, Galaxy avtosalonining orqa tarafi bo'ladi azizlar. Ajoyib местоположение, yo'lni usti. Yo'ldan ham 18 avtobus transportdan muammo yo'q. 18 avtobus kelib turibdi, o'tib turibdi azizlar. Plus garajini ham ega, ham 150 metr kvadratga ega bo'lgan hovli joyini danishib ko'rsatib chiqamiz. Hozir bir danasini ko'rsatib chiqamiz. 3 hovli joy qurilgan ekan. Birisi olingan, shundan ikkisi hozir sotuvda turibdi azizlar. Narx ham ajoyib narxda, narxini video davomida yozib qoldiramiz, aytib o'tamiz. Maktab, bog'cha, gaz, свет, suvdan muammo yo'q aziz yurtdoshlar. Ajoyib местоположение da joylashgan. Asa birgalikda обзор ni boshlaymiz. Sizlardan har doimgidek bir layklarni bosib bizani qo'llab-quvvatlab turish. Bu videorolikni arzon narxda joy izlab yurgan yaqinlaringizga tarqatib qo'yish azizlar. Hovli joyimizni eldik shunday bina beton qilib quyilgan aziz yurtdoshlar. Yine ko'chasi ham dor emas, ikki mashin bemalol sig'ishib girib chiqadi. Tinchgina mahalla. Garajdan te shunday deb quyilib ketgan, suv keladigan yine joylar ham ochiq qoldirilgan aziz yurtdoshlar. Yine beton bo'lib quyilgan. Xohlasangiz burchakka qilib bersangiz dim ajoyib bo'lib turadi. Bu yerda yana навес qilib козырёк atib beraman desangiz, навес ni teyindan mashinangiz turaveradi. Hozir garajni ko'rsatib o'tamiz. Yine suv tushadigan joylari bor. Yine shu yerdan quyilgan azizlar. Bismillah deb yana garajni ochib ko'rsatadigan bo'lsak, garaj ham bemalol bir mashina sig'ib turadi. Bir tochka registr batareya yana profildan tashlab o'tilgan. Garaj ham issiqqinada, mashinangiz ham issiqqinada turadi. Ya'ni lampochka unda patronlar tushib turibdi. Bir lampochka ildirib bersangiz tayyor yoqdigina bo'lib turadi. Rozetka tochkalar ham bor, включатель lar ham bor. Suv tochka ham yana chiqib turibdi mashinani yuvib bermaka. Darvozalar demir darvozadan. Шпаклёвка dan chiqqan, yana fundamentlar ham baland qilingan. Oyoqda ham beton bo'lib qo'yilgan ishining garaj. Ajoyib. Hozir bilasizlar, ko'p hovli joylarda garaj yo'q. Bu lekin 150 kvadrat metr bo'lsa ham garajini ham ega azizlar. Shuni dim qulay. Ya'ni beton bo'lib qo'yilgan. Endi hovli joyimizni ichkari qismiga kiramiz azizlar. Darvozalar ham yana eshiklar ham demir darvozadan chiroyli, ступенька ham yana shunday deb qo'yilgan. Burchakka urib bersangiz oydin чётко bo'ladi. Bunda yana свет ni включатель lar, счётчик lar ham yotib turibdi. Bu ichana kirgizib taxlab beradilar. Kamisi kudiki bo'lsa gaz tochkalar ham tushib turibdi aziz yurtdoshlar. Tarnoq shoshalar ham tenaga yetgan аккуратный bo'lib. Bismillah deb hovli joyimizni ichkari qismiga kiramiz azizlar. Kirganimizdan keyin dalon bo'ladi. Ya'ni dalon ham kichkina yo dor emas, normalniy kengroq bo'lib qolgan. Chap tarafda раковина. Suyunarga bu yerda bir зеркало qistirib bersangiz bo'ldi. Avtomat включатель lar qilingan azizlar. Kafelli plitadan chiqqan. Ya'ni plastik ramladan qilingan endi подоконник larni qo'yib bersangiz oydin bo'ladi, qo'ymasangiz ham bo'ladi aziz yurtdoshlar. Top toza joy azizlar. Натяжной потолок atilgan. Tayyor holatda yana yine garajning usti zal bo'lib ketgan. Oyoq teli yana zina ступенька lar qilinib turibdi. Bu yer yana zal. Zal ham normal holatda натяжной потолок dan chiqib turibdi, figura berilib, profilda registrlar kelib turibdi yana. Taxta pol oyoq telar. Zalni ko'rsatib o'tdik. Ben tarafim spalniya bo'ladi. Ya'ni spalniya ham normalniy joylashgan. Ya'ni bo'yi keng qolgan. Eshiklar. Крашенный eshiklardan. Laminat sifatli korona наличник lar ham yunli naqshlangan sifatli eshiklardan. Спальный комната ni oynasini mana qarab tushgan. Bu taraf баня bo'ladi. Санузел Versace kafellardan, 100% kafeldan chiqqan, bir точка profilda registr tashlab o'tilgan. Eshiklar akfa eshiklardan. Vanna, unitaz, Ariston bor. Раковина bor. Tayyor holatda. Bana to'dansak yana bir спальный комната. Profilda registr точка lar bor. Шпаклёвка dan chiqib turibdi. Hamma yeri hovli joyimiz oyoqdagi taxta pol. Xohlasangiz o'zingiz обои qilaverasiz, xohlasangiz qildirmay yashasangiz ham bo'ladi. Крашенный laminat eshiklar, korona наличник lari bor. Кухня. Кухня ham fartuklar qilingan, tayyor holatda yana issiq suv, sovuq suv точка lari bor, kanalizatsiya bor, unda yana gaz точка lari ham ketib turibdi. Котёл tayyor holatda. Котёл lari. Kafeldan chiqib fartuklar qilinib turibdi, azizlar. Bu yerda profilda registrlar bor. Mana orqasida ozgina bog'am qoldirilib o'tilgan. Sho'ri yaxshi, azizlar. Ayollarimiz uchun kir qozon o'choq qo'ymaqa. Shuning bog'i bor. Зеленый zonasi bor yana. Ступенька dan tushib uni pishirmaka ish qilib bog'ni ham ega ozgina bo'lsa. Tayyor holatda, azizlar. Yozgi hojatxonasi ham tayyor holatda. Beramina крашенный eshiklarni qo'yib berganlar laminat sifatlisini. Ступенька lar qilingan. Mening aziz yurtdoshlar, bir qavatli плюс garajini ham ega, 150 metr kvadrat metrga ega bo'lgan bir qavatli garaji bilan плюс orqasida yana kichkina зеленый zona bog'i, yozgi hojatxonasi bilan hovli joyini ko'rib donishib chiqdik, azizlar. Narxina keladigan bo'lsak, narxi 530 million so'm aytilib turibdi. Ustunda qaytib kelishib boradigan yerlari bor. Kelib to'g'ri yashayverasiz. Шпаклёвка dan chiqqan hovli joyini siz azizlarga ko'rsatib donishtirib o'tdik. Manzillari Urganch Gullan yo'li, Galaxy avtosalonni orqa tarafi bo'ladi, azizlar. 18 avtobus yurib turibdi. 28 kelib turibdi. Gaz, suvdan muammo yo'q. Maktab, bog'cha hammasi bor. Bir emas, ikki donasi sotuvda, aziz yurtdoshlar. Ikkisini proyekti shuningdek joy qilingan, remont ham shuningdek remontda. Azizlar, telefon nomerlarini yozib qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqaverasiz. Ikkilamchi bank orqali chiqmaydi, aziz yurtdoshlar. Yetmaganlar 1-2 oy turib berish varianti bor, aziz yurtdoshlar, pulni. Обмен barter degan narsalar yo'q. Bizlarni ko'rib kuzatib borgan kanalimizga подписка bo'lib qo'yish esdan chiqmasin, obuna bo'lib, bizada faqat arzon, hamyonbop, yaxshi точка dagi uy joylarni ko'rsatib donishtirib beramiz. Noturar yer o'rni faqat bizani kanalimizda. Agar siz ham uyingizni sotib bilmay o'tirgan bo'lsangiz, yo bo'lmasa ko'chmas mulkingiz, do'koningiz noturalni sotib bilmay o'tirgan bo'lsangiz, bizlarga telefon eting, bizlar bilan tez va oson sotasiz. Bizada 4 kanalimiz bor. 2 YouTube, Instagram, YouTubedan tashqari Instagram, Telegram kanallarimiz ham reklamalarni qo'yib joylashtirib beramiz. Sotishingizda yaqindan yordam ko'rsatamiz. Bizada arzon narxda reklamalar mavjud, aziz yurtdoshlar. Xayr, sog' salomat bo'ling. Niyat etgan bo'lsangiz, bir dona laykni bosib, bu videorolikimizni arzon narxda плюс garaji bilan uy joy izlab yurgan yaqinlaringizga tarqatib yuborib qo'yinglar. Hammaga shunday uylar nasib etsin.